2019 yılda ishlab chiqarilgan 15 ming yurgan kraskalari toza benzinda saka diskalar qo'yilgan. 17 Hop 2015 yılda ishlab chiqarilgan ko'rib turibsizlar Nexia 2mis. 2003 yılda ishlab chiqarilgan 1.5 motorli. Hop ko'rib turibsizlar. Ideal holatda. Hop aziz obunachilar, ko'rib turibsizlar 2013 yılda. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugun xudo xolasi bu qismga Cobalt'lar bo'ldi, Spark'lar bo'ldi, Nexia 1, Nexia 2'lar bo'ldi. Har xil qilib, chiroyli qilib video qilib tayyorladim bu qismga. Videoni ko'rasizlar, like bosib obuna bo'lmaganlar obuna ko'rsangiz so'rayman. I Spark'lardan 2000 puli borga 1 yilgacha variantlari bor. I Cobalt'lar ham shunaqa variantga bor. I Nexia 1, Nexia 2'lardan ham variantga qilib qo'yganman. Bu qismga birinchi variant. Videoda ko'rasizlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha 25-iyul Andijon mashina bozoridan. Sog' bo'linglar. Xo'p aziz obunachilar, 2010 yilda ishlab chiqarilgan 3-chi pozitsiyamizni ko'rib turibsizlar, Spark'imiz. Xo'p, Andijon mashina bozoridan. Holati. Qancha yurdi bu aka? 300 ming yurgan. Motor, hadavoy, karobkalari yaxshi, hamma joyida. Kraskasi qanaqa? Kraskasi bir qotar asbest qilingan. Ha, asbest bo'lgan. Ha, pulashgacha arzon. Bo'ldi. Xo'p, ichki holatiga keladigan bo'lsak, ichki holati lilon poli, sidinalar chekol bar, tepalari mana asbestga bo'lgan. Xo'p, magnitofonlar mana ko'rib turibsizlar. Xo'p. Katta motor, gazlari bor. Akkumulyator holatlari. Pultlari bor ekan mashinaning. Balon holatlari yaxshi. Arkadan ko'rinishlari. Xo'p, gazi turibdi 65 talik. Arqa holatlari. Narxi necha pul aka buni? 4300 dancha tushib beramiz. 4300 kami bor, tushib beriladi. Tushib beradi. Pul kam bo'lsa bankdan qilib beraveraman. Bank qilib beriladi. Variantgacha? Variantga ham beraveraman 2000 bo'lsa. 2000 puli borga variantga ham chiqadi, telefon qilib bog'lanasizlar. Bankga ham chiqadi. Bank ham chiqadi. Telefon raqamingiz bunga? 93-lik. 442. 442. 5991. 5991. Arzonroq Spark so'ragan obunachilarga. Yangilda, endi Matizlar ham arzonda bu hozir. Bo'ldi. Bunichi, buni ham qo'yib qo'yaman. Bu ham qo'yaman. Yili nechchi buni? 2012 pozitsiya avtomat karobka. 2010 yilda ishlab chiqarilgan avtomat karobka, kraskalari? Kraskalari kapot uchida petnoda xolos. Qolgan joyi toza. Toza, balonlar yumshoq. Motor hadavoy karobkalari joyida hamma yo'q. Joyida. Avtomat karobka, eshik holati. Xo'p. Mana ukam. Ketib qolgan, nima bo'ladi? Polik chekhollar qilingan lilolim. Xo'p, katta motor. Gazlari bor. Politsiya xonalar qilingan. Qa holatlari? Bo'lishlarimiz aka.
Hoppa. 65 talik temir gaz balon zapaskalari turibdi. Yaxshi holat. Telefon qilib bog'lanasizlar, xudo xolasa yo'lida qilib kelishtira beriladi. Bunisi nech pul? 5300 deyapti, tushib beramiz. 5300 kammi bor. Bu ham variantga chiqaradi, 2000 puli borga. Telefon raqami shu raqamlar. Bo'ldi. Telefon qilib bog'lanasizlar, xudo xolasa kelishtirib yo'lida qilib tushib beriladi. Mana shu yerda ikkita bor ekan, 2010, bittasi avtomat. Kelishtirib beriladi, 2000 puli borga, i variantga ham chiqadi. 6 oy 1 yilgacha xudo xolasa. 2003 yilda ishlab chiqarilgan 1.5 motorda. Xo'p, ko'rib turibsizlar. Ideal holatdagisi, balonlari yaxshi xudo xolasa. Xo'p, akkumulyator holi, motorlari yaxshimi tog'a? Rasvoti yo'q. Gazi bormi? Gazlari bor. Bo'ldi. Bitti maalesef gidiyor bana hala. Maşet tepet ne bu? Kaç yürüdü taka bu? 350 bin yürüyen. Özümüzün namımızı var. 350 bin yürüyen. Magnetofonları var. Uzların namı da eşi halatları aşıp yapıptı. Lili oğlum. Ha Radnoy mu bu? Yap yok. Almaşken cahı yok mu? Almaşken cahı yok. Bagajı, bagajını görün. Qarqa holatlari. Xo'p, bagaj holatiga keladigan bo'lsak. Vo, 60 talik bu. Propan nechta talik? 48 talik. Ha, 48 talik. Yaxshi. Bagajda da. Kalonkalar Pioneer. Tog'a narxi nech pul buni? Buni 5200 deyapmiz. Kami bor? 46 yeramiz. 46 ga berib yuborasiz. Variantgacha bu? Variantga ham beramiz, ba'zi 3000 puli bo'lsa. 3000 puli bo'lsa bu ham chiqadi. Telefon raqami bunisiga? Ashi nomer. Kadrda uzib qo'yibman-da. Qaketdi ekan akam. Yami tog'a, yili nechchi bu Xo'p, 3000 puli borga variantga chiqarkan, 4 oy 5 oygacha telefon qilib bog'lanasizlar. Telefon qilib bog'lanasizlar. Bundan oldingi raqam. Xo'p, aziz obunachilar, 2008-yilda ishlab chiqarilgan Donstan bir ko'ringlarchi. Xo'p, balonlar yaxshi holatda. Kraskasi qanaqa buni aka? 30% qayerlarida aka? Oldida. Oldida. Kapotda kirillarda. Yomon bo'lmaganmi? Yo'q, yo'q. Ichlariga o'tib ketmaganmi? Kapot kirillarda. Mash tomonmi endi? Xo'p, 1.6 motor, gazlari bor, 100 taliga gaz. Aha. Akkumulyator yaxshi holatda. Kelar ekan. 2008-yil. Balonlarni ko'rsatdik. Xo'p, lilo'lim polik chexollar qilingan, eshik holati. Xo'p, 365 000 yurgan. Xo'p, lilo'lim polik chexollar qilingan, magnitofonlari bor. Arka holatlari. Kalonka. Xo'p, gaz balon 100 talik. Arka holatlari zapasiga dam kirat balon kirishlar turibdi. Aka narxi nech pul? 3700 kami bor. Kelishtirib berasiz. Kelishtirib beriladi. Bermaganingiz qancha bo'lyapti hozir? 3200 ga bermadi. 3200 ga bermadingiz, qo'shilsa ketadi. Ketadi. Bo'lib berishga variantga?
Garantiya kredit veramiz. Bankga beriladi. Bank beriladi. Bo'ldi, generalni beriladi. Beriladi. Telefon raqamingiz 99lik. 99lik 783 783 92 92 07 07. Bozoringiz bersak, telefon qilishadi. Xo'p, 2015 yilda ishlab chiqarilgan, ko'rib turibsizlar, Nexa 2-miz. Xo'p, balonlar yangi. Mashina bir qator asbizit bo'pti, yengil deyshti. Xo'p. Holatini ko'rib turibsizlar. Motor holati sonstram bilyor, akkumulyator yangi ekan. Gazlari bor. Xo'p, 2015 yil. Tog'a, nima sababdan sochilgan endi u? O, malon yon boshlab chizib tashlagan. Ha, chizib tashlagandi. Ishi holati. Shunaqada endi. Ha, shu magnitofon. Yurgani qancha dedingiz? 129. 129 ming yurgan. Maytni ochiladi-a? Yo'q, mana kelmagan ekan. Orqadan o'q chunki. Bergan Xo'p, zapasga dam keladilar, turibdi. Qaylari. Tog'a, narxi nech pul? 5600 deyapmiz. 5600 kami bor. Kami bor. Bermaganingiz qancha bo'lyapti? 51 ga deyman. 51 ga. Qo'shilsa ketadi, xudo xolasa. Bo'ldi. Mashina yaxshi, ishonarligi? 100%. Bo'ldi. Variantgacha bo'lib berishga. Bo'lib berishga 3000 dollar puli bo'lsa, 3000 ga beramiz. 3000 dollar puli borga 3000 ga beriladi, xudo xolasa. Kelishilgan holatda. Telefon raqamingiz? Hoji, tilpani berib qo'y olam. Aka, telefon raqamingiz berib yuboring bunga. Ha. 93lik 207 400 telefon qilib olinasizlar. Bozoringlar bersin, tog'a. Xo'p, aziz obunachilar, ko'rib turibsizlar, 2013 yil ishlab chiqarilgan Cobalt'imiz. Birinchi pozitsiya. Xo'p, kraskalari bor, i strashniy emas. Kirilloda kapotda dedingizmi? Qayerda? Arqa kirilloda, oldi kirilloda, kapotda bor, strashniy emas deyishdi. 300 necha ming yurgan? 399 ming yurgan. Gazlari bor, ha? Gazlari bor. Balonlari yaxshi holatda turibdi. Xo'p, motor qismini bir ko'rsatadigan bo'lsam sizlarga hozir. Xo'p, motorlari yaxshi. Ochilmagan. Rasxati yo'q lekin, ha? Akkumulyator holati. Tirishchilikmi bu? Tirishchilik. Tirishchilikda. Variantga ham chiqa oladi. Variantga nech pul oldindan nech pul beriladi? Hozirda 3000 yo 4000 bilan chiqadi. 3000. 1 yilgacha ketaveradi. 1 yilgacha kelishilgan holatda 3000 4000 puli borga 1 yilgacha kelishilgan holatda Lilon Polix dinalar ko'rib turibsizlar, ichki holatlar, rol holati. Magnitofon. Xo'p. Bagajni ochamiz. Kinopka ochiladi, mo qorami? A, ochildi o'zi. Xo'p, orqa holatlari. Gazi 80 talik. 90 talik. 90 talik.
gazlari bor, zapaskalar yaxshi holat. Shunka ekan ha mashina? Ha, shunka. Shunka qilingan. Xo'p, 3000 4000 puli borga 1 yilgacha chiqadi. Xudo xolasa telefon qilib bog'lansalaring. Narxini, to'liq narxini nech pul endi buni? 6.5. 6.5 ming kami bor. Yo'lida qilib. 6.5 ming kami bor. Kelishtirib beringlar. Xo'p, generalni beriladi-a? Generalni dokumentlar o'zimiz nomimiz haqiqatda dokumentda beriladi. To'g'ri. Telefon raqamingiz? 94. 94lik. 93-lik 411-10-66 raqamlarga telefon qilaverasizlar. Bozoringiz bersin aka. Xo'p aziz obunachilar, 2019-yilda ishlab chiqarilgan ko'rib turibsizlar Cobalt'imiz. Holati yangi holatda turibdi. Qiziquvchilar bo'lsa telefon qilasizlar. Aka krasiyalari qanaqa? Toza. Yazlari o'rnaganmi? Yazlari bor. Balonlari Person chiqib qolmaydi. Nechinchi pozitsiya bu? 2-chi pozitsiya. Aziyami endi bu? Aziya 2. Xo'p, eshik holati. I poliglari bor, chexollar ko'rib turibsizlar. Yili nechimi? 19 aka. Xo'p, 2019-yilda ishlab chiqarilgan. Shamol olyapti. Hamillayapti. Qancha yurdi bu? 24 ming yurgan. Kraskalari toza. Xo'p, gazlari bor. Motor holati, akkumulyator delkor. Nu konditsioner, ABS tormoz, gidravlika. Bo'ldi, yopib olamiz. Xo'p, orqa holatlari, bagajni ko'rsatib bering. Video registratorlar bor. Zadni kamera. Xo'p, gazlari temir 90. Temir 90 talik, yangi. Zapaska tushmagan. Zapaskalari tushmagan. Damkirat, balon kluch. Bu mashina yangi. Qiziquvchilar bo'lsa bog'lanib telefon qilib. Narxi nech pul aka? 10400. 10400 kami bor. Kelishtirib beriladi. Variantga chiqmaydimi? 7000 bo'lsa. 7000 puli borga qanchagacha? 6 oy 1 yil. 6 oy 1 yilgacha kelishilgan holatda. Naqqa bo'lsa generalni beriladi, xudo xolasa. Bo'ldi. Buni hozir bermaganingiz qancha bo'lyapti? 1200 ga berilmadi. Telefon raqamingiz? 93lik 153 3300. Telefon qilib bo'ldi. 7000 puli borga 1200 ga bermadingiz. Bo'ldi. Bozoringiz bersin. 2019-yilda ishlab chiqarilgan 15000 yurgan kraskalari toza, benzinda saka diskalar qo'yilgan. 17 balon. Xo'p. Kraskalari toza deyishdi. Qaysini? 15000. Eshik holati lilolim sidinalar ko'rib turibsiz. Sidina ismaydimi aka bu? Aziya. Xo'p, Aziya deb ismaydi-a? Xo'p, 15000 yurgan barlari bor. Motor holatini bir ko'rsatamiz. Ketdi. Motor holatiga keladigan bo'lsak, xo'p, motorlari yangi, mashina akkumulyator. Yo'q, o'ziniki ekan. Assalomu alaykum aka. Arendaga aytgan odamlar yo'q, mashina ko'proq kentda asatdi. Arendaga yo'q. Variantga chiqyapti lekin. Bo'ldi aka, xudo xolasa chiqib bo'lsa men video qilib chiqaryapman, xudo xolasa. Xo'p, ichlarini, ha, bo'ldi. Ichlarini ko'rsatdik. Arqa holatlari. Mashina benzinda. Xo'p, qiziquvchilar bo'lsa bog'lanib telefon qilasizlar. Bagajini bog'lab solasizlar. Assalomu alaykum.
Siyomka qilyapman, to'g'ri blogerman. Aka bagajini bir ko'rsatib qo'y. Ochildimi? Voy, ochildi. Xo'p, benzinda. Zapaskalar, damkirat, balon kuluch joyida turibdi. Narxi nechi pul aka? 10 ming yotgan. 10 ming kami bor. Variantgacha bo'lib berishdi. Variant yo'q, barter bor. Barter bor. Qanaqa mashina bo'lishdan qat'i nazar? Devo bo'lsa bo'l. Telefon raqamimiz bunga 90lik 385 50 07 raqamlariga telefon qila olasizlar, kelishtirib yo'lida qilib tushib beriladi. Bozoringiz bersangiz.